Mana eski Qur'on usti mana bu. Bismillahirrohmanirrohim. Mana bu Qur'onni bilmayman-da, mana nima ekan, mana jildi terimi, qog'ozmi bilmayman. Nega desangiz, mana qurt yeganda, mana arab harflarini chiqargan qurt. Mana lam, mana vav, ba, mana qurt chiqargan mana shu harflar hammasi arab harflarini. Mana rosa ko'p mayda. Mana shu Qur'onni yoshini bilmoqchi edim, hech yoshini bilmayapman-da shu Qur'onni. Yoshiga qiziquvdim. Buni 3-4 yil oldin Alloh Arafa kuni sovg'a qiluvdi menga. Mana bu eskiligini mana qarang mana. Bu yonganda Qur'on, lekin umuman harflariga yetib kelmagan. Yongan. Bilmayman necha yilgi bu, qachongi mana. Mana boshi oxiri yo'q-da. Suralarda mana o'zim Qur'onni bilan solishtirdim, o'qidim, o'qishga harakat qildim. O'qidim. Mana shu Qur'onni yoshini bilmoqchi edim, nechidaligini. Mana menda turkiycha yozuvlari ham bor. Turkiycha yozuv deb tushunaman, arabcha o'qiyman, turkiychani tushunmayman. Shu Qur'onni yoshini bilmoqchi edim-da. Yongan joylari harfiga yetib kelmagan. Hamma yog'i yongan tashqarisi. Mana shu Qur'onni yoshini bilmoqchi edim. Nechidaligini.